bular hadisni inkor qilar ekan. Aslida hadisning asl ma'nosi nima buni? Mohiyati nima? Ulamolar bu haqida nima degan? Deya ilmiy yo'ldan yurmaydi hech qachon. Hadis aytishdan oldin hadisni yomonlab oladi. Hadisda yo'q gapni o'zidan chiqarib oladi. Va o'sha gapga odamlarni moyil qilish uchun keyin hadisni o'qib beradi. Va hadisni sizni tushunishingizga qo'yib bermaydi. O'zi ma'no aytadi. Mana hadis demak shunaqa ekanmi? Ha, men aytgandek ma'no. Shuning uchun bu yolg'on deydi. To'xta. Hadisni ahlidan so'ra. Hadisni ahlidan so'ra. Mana biz hadis ahlini shogirdlarimiz. Hadis ichida umrimiz o'tgan. Bizdan so'ra. Biz agar hadisni to'g'ri ma'nosini topib bera olmasak, keyin ayt, bu ha, hadis yolg'on ekan. Keyin biz aytaylik senga. Sen aytyapsanki, faqat sahih Buxoriydan keltiraman. Faqat sahih hadis keltiraman. Sahih, ben sahih hadisden keltiraman. Hadislerini alohida o'qib chiqing. Her bir muhaddisni toplamını alohida o'qib chiqing. Bilmiyorum, her bittasini o'qib chiqishga erişe olmadım. Faqat Buxoriyni o'qib chiqdim ve ana şundan, ana şunu o'rgandim. Başkalarga to'g'risini aytsam, vaqtim ham bo'lmadi. Buxoriyni o'qigandan keyin qolganlariga, agar eng toza hadislar shu Buxoriyda yozilgan bo'lsa, qolganlarini men o'qimay qo'yaveraman. Chunki aynan Buxoriydan keltiraman. Buxoriydan keltiraman. Asosan Buxoriydan bo'ladi. Chunki eng zo'ri, eng sahihlari Buxoriydan paralar. Zayıf hadislerden mi keltiryapsan orada? Hozir ko'rsataman seni. Bunaqangi yolg'on, mana yo'q bir o'yinlaringni. Hadisni o'qimasdan turib sizni yo'naltiryapti. Aytayaptiki, Muslimga ko'ra, Muslimga to'nkayapti. Muslim rahimahullohni aybdor qilyapti. Va aytayaptiki, Muslimga ko'ra payg'ambar alayhissalom xotinlarni uradigan johil bo'lgan ekan deyapti. Bu jumla seniki. İmam Muslimda payg'ambar alayhissalom xotinlarni uradigan johil bo'lgan degan matn yo'q. Sen bir hadisini noto'g'ri tushunib olib, o'sha noto'g'ri tushungan tushunchangni İmam Muslimga to'nkayapsan. Sen o'zing, ya'ni tahorating singan imomdan ko'ryapsan. Seni o'zing to'g'ri tushunmagansan, hadisni to'g'ri tushunmagansan, senga yozib bergan narsani o'qib, hadisga hujum qilyapsan, İmam Muslimni aybdor qilmoqchi bo'lyapsan. Tagini surishtursa, İslam düşmanlarını qo'lida qo'g'irchoq bo'lyapsan, o'yinchoq bo'lyapsan. Hadisni to'g'ri ma'nosini senga aytib beraman hozir. Hadisni endi o'qi. O'zbekchasini o'qiysan sen. Senga arabchasini o'qib beraman ben. Qarang, Oysha Rasululloh meni ko'kragimga shunday urdiki, hatto og'riq his etdi. Mushchilgan ekanda, Muslim rivoyati. Qarang, mush tushirgan ekanda Muslim rivoyati Oysha onamiz aytgan deyapti. Rasululloh mening ko'ksimga shunday urdiki, og'riq his qildim. Mush tushirgan ekanda deyapti. Hadis bu qisqagina hadis emas. Bu hadis juda keng hadis. Katta hadis bu. Bu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu hadisda Oysha onamizning kunlari kelgan paytida o kişinin nabatları kegen payeti de keldim deydiler. Bana ben sizge bu hadisini katta hadiste manasına etibar ama. Hadis İmam Muslim'de kegen bu hadiste Peygamber aleyhissalatu vesselam Oyşanı özler rivayet kıyaptılar. Radıyallahu anha. Mini keçemde de yaptılar. Mini keçemde Peygamber aleyhissalatu vesselam keldiler. Ve kiyimlerini koydular. Ayak kiyimlerini yeştiler. Mini ayağım ikkita oyoqlarini orasiga oyoq kiyimlarini oldilar va o'zlarini kiyimlarini to'shadilar, ya'ni yotadigan joylariga, keyin yon boshladilar. Oz muddat o'tmasdan
meni ya'ni uxlab qolgan deb o'yladilar-da, men o'zimni uxlaganga solib uxlab yotuvdim deydilar-da. Lekin sezib turlar payg'ambar alayhisalom kelganlarini. O'rnlaridan turdilar, kiyimlarini oldilar va eshigini ochdilar, tashqariga chiqdilar. Men ham ozgina kutdim-da orqalaridan chiqdim. Kechqurunga bo'layotgan ish. Orqalaridan chiqib, payg'ambar alayhisalom ridolarini boshlariga, o'zimni ridoyimni boshimga qo'yib oldim-da, payg'ambar alayhisalomni orqalaridan sekin yurdim deydilar. So'ng payg'ambar alayhisalotu vasallam Baqi qabristoniga bordilar. Qarang, shu joyda qanaqa urush haqida gap ketyapti, qarang. Baqi qabristoniga borib tik turdilar va turishlari ko'p uzun bo'ldi. Uzoq turdilar Baqiga qarab. Keyin qo'llarini uch marta ko'tardilar. So'ngra orqaga qaytdilar. Mana orqaga qaytib yugurdim deydilar. Rasulullohga bildirmaganlar-da orqalaridan kelganlar. Yugurdim, Rasululloh kelyaptilar, men ham qochyapman, Rasululloh kelyaptilar, men yuguryapman deydilar. Va oxiri uyga kirdimda shart to'shakka yotib oldim deydilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam kirib keldilar-da, aytdilarki, "Malaki ya Aish." Ey yashagur. Oisha degani yashagan degani o'zi. Aish degani Payg'ambar alayhisolam u kishining ismlaridan ajoyib bir latofat bilan xitob qilyaptilar. Ya Aish degani, o yashagur, o umring uzoq bo'lgur, Oisha, nima bo'ldi senga? Nafasing tezlab qopti deyaptilar. Ya'ni yugurganda odam nafasi tezlaganligini bilyaptilar-da, nafas olib turibdilar. Arab tilida bu hashya deb keladi. Hash ya robiyatan degani. Hashya at-tahayyujul ladzi yu'radu lil musri'i fi mashyihi bi sababi irtifo'in nafs. Hashiya degani odam yugurganda tez-tez nafas olish, qornini ko'tarilib tushishiga aytiladi. Shunda men aytdim dedilar, hech chiqsi yo'q, hech narsa yo'q dedim. Qultu la shay, hech narsa bo'lgani yo'q dedim dedilar. Sen o'zing menga xabar berasanmi yoki Latiful Xabir Alloh taolo menga xabar bersinmi seni qilgan ishingni dedilar. Ya Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin, o'zim xabar beraman dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar ki, men Baqi qabristonga borganimda orqamda turgan qora sanmi deng? Ya'ni qora sharpa bo'lib turgan sanmi deng dedilar. Oysha onamiz aytdilar ki, ha men edim dedilar. Ha dedilar-da, qarang. Ana hadisda kelgan joy qarang. Lahadani fi sodri lahdatan awja'atni. Payg'ambar alayhisolatu vasallam meni turttilar, turtganlarini sezdim deydilar. Avja'atni sezish ma'nosi. Sezdim turtganlarini. Qorong'ida chiroq yo'q, hech narsa yo'q. Meni mundoq turttilar, turtganlarini sezdim deydi. Lahadani, la darabani emas. Urdu kalimasi emas bu. Had, ya'ni lahdatan bir turtishda bir turtib qo'ydilar, qo'llarini sezdim. Ya'ni menga tegindilar ma'nosi bor. Bizni mana suhbatga ko'ra qaysi asosga ko'ra urdi deb buni tarjima qilyapti bu? Hadisni qoralash uchun shunaqa deyapti. Hadisni loylash uchun, Imom Muslimga tuhmat otish uchun. Lahadani lahdatan degani o'zbekchasiga biz lug'atda ishlatadigan bo'lsak, ayolingizni betidan mundoq qilib qo'yishingizga aytiladi. Farzandingizni qulog'idan tortib mundoq qilib qo'yishingizga aytiladi. Lahadani lahdatan degani meni qulog'imdan cho'zib qo'ydilar degan ma'noga birga-bir tushadi. Qulog'imni cho'zib qo'ydilar, qulog'im sezdi degani. Qo'llarini qulog'im sezdi degani. Mundoq qo'limdan lahda qilib qo'ydilar, ya'ni mundoq chimchilab qo'ydilar yoki burdalab qo'ydilar degani bu erkalash ma'nosidir. Orqamdan yugurib bordingmi deb turimda turtib qo'ydilar. Shuni nima deyapti? Hadisni aytishdan oldin nima deyapti? Imom Muslimdan ana rivoyat bor. Imom Muslimga ko'ra payg'ambar alayhisalom johil va xotinlarni uradigan ekan deyapti. Urush yo'qki. Madaniy saviyada hech qanday mavzuni boshqa yoqqa olib qochmasdan savol beringlar chiqani. Shu hadisda urdi kalimasini bizga keltirib bersinchi. Urdi kalimasi daraba arab tilida. Daraba Qur'on Karimda vadribuhun daraba kalimasi bor.
baraba urdu kelimesi birinci manası. Başka kelimeler yem vardı. Birinci etapdaki manası urdu baraba. Lahada kelimesi he bilen lahada lahadani lahdatan faujatni degani avjatni degani meni turtib qo'ydilar yoki chimchilab qo'ydilar sezdim deyapti. Meni ushlagan joylari sezildi deyapti. So'ngra aytdilarki, qarang. Bu urushmi, erkalashmi? Ba'zan yelkamizga urib qo'yib ham baloda qoladi menda odamlar. Ha, bunga o'xshagan odamlar ma'no aytsa, bir kishi yelkangizga qoqib qo'ysa, unda urib qo'ysa, urdi bu johil ekan yelkasini urib qiyshaytirib yubordi deb ma'no aytasanmi? Noto'g'ri-ku. Payg'ambar alayhissalomning suhbatlarining davomini eshiting, davomini. Davomini eshitsangiz Rasululloh erkalaganlarni kelib chiqadi. Summa qala aytdilarki, "Adonanti an yahifallohu alayki va rasuluhu ay هل ظننت أني أظلمك بالذهاب إلى زوجات الأخرى في ليلتك؟ إركلا يبتلر، أيت يبتلر كي أي عائشة دي يبتلر. سان الله هو رسولنا، الله هو رسولنا، نطور إش قلشنا، حيالينك كيلتر سان مي؟ سيني كنيندا، سيني كنيندا. Çıkıp sekin yine nerge ayarlarını aldığı iki tuvarışımını nime deyip öyle yapsın. Şuna kakılışım mümkün mü ben deyiptiler. Seni künün, seni nabetinde, seni aldığında böyle ben çıkışım bakıya bardım. Sen arkamdan başka ayarlarını ki kiti yaptılar mı ki deyip öyledin mi? Ne hat ki şuna kadar öyledin? İrkele yaptılar. Seni kününde adaletini ornatamam deyiptiler. Bana şu joy, bana hadisinin bir kısmını kesip aldı. Ve aytti ki, mene hatununu uğradigan adam eken deyip, hulasını bu biri yaptı. Baba Murat Abdullah. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bir kança hadisler var. Ayollarını urmaslik, ayollarga azar birmaslik, zulüm kumaslik, özleri kıyamet te soralış bu megende, ben seni şu misvak bilen bir turtardım degenleri. Bir kança hadisler var. Bunların hemen cemlep düşünmesten, kesip alıp, hadiske tanqid nazari bilan qarash bu islom düşmanlarining, ateistlarining, missionerlarining ishi. O'sha ishni hozir Bobo Murod Abdulla nomi bilan harakat qilib, o'zi harakat qilyapti. Hadisni o'zi ataylabdan yomon ma'nosini chiqarib olyapti o'zidan, chunki maqsadi bir taraflama. Ya'ni g'arazli maqsad. Aniq hadisni keling o'rganaylik, asli nima ekan degan maqsad yo'q. Oldindan bir hadisga noto'g'ri ma'noni aytib olyapti, keyin hadisni O'zbekchasini o'qiyapti. Ana ko'rdinglarmi? Payg'ambar johil bo'lgan ekan Muslimning rivoyatiga ko'ra deb Muslim rahimahullohga tuhmat tosh otyapti. Muslim rahimahulloh bu hadisni nima uchun, nima keragi bor unga to'qish? Va bu hadis boshqa hadis to'plamlarida, hatto Muslim ko'rmagan odamlar tarafidan ham rivoyat qilingan. U ko'rmagan odamlar bilan Muslim nimani kelishib bitta hadisni rivoyat qilishi mumkin? Bir-birini ko'rmagan, ikkalasi ham rivoyat qilyapti shu hadisni. Demek bu joyda faqat va faqat do'stlar ilmiy ma'noda sayozlik bor, hadisni to'g'ri tushunmaslik bor va g'araz maqsad bilan islomga hujum qilishlikni hadisdan boshlaymiz degan plan reja bor. Bu rejalarni buzyapmiz biz. Davom etamiz. Boshlanamiz bunday demagan. Bu mushdan tushunmagan. Lekin bular shuni qo'shgan. Nimaiki anu peridatchi bor yu o'rtada yurgan roviy o'sha sahih toza odam deyilgan shundan keyin shunga qilib yo'l yig'ilgan endi shu ilmiy gapmi shu asli Oysha onamiz bunaqa demagan payg'ambarimiz uni urmagan faqat o'rtadagi peridatchi roviy buni to'qigan shu bilan kirib ketdi deyapti nima keragi bor payg'ambar alayhissalotu vassalom butun boshli hadisdagi jumlalarni ichiga Oysha onamizni hodisaga ko'ra aytgan jumlalarni qo'shishdan nima ma'no, nima siyosiy ma'no bor, nima maqsad, nima manfaat bor? Bu yerda urush kalimasi yo'q. Lahadani lahdatan. Meni quloqimdan tortib qo'ydilar. Ma'nosi shunaqa, o'zbekcha ma'nosi shunaqa. Arabchada bu ko'kragiga urib qo'yish mundoq. Ko'kragiga mundoq turtib qo'yish.
yelkasiga qoqib qo'yish. Nima imom muslimga nima to'lk? Nima manfaat buni qo'shishda? Shu ilmiy gapmi endi, Bobo Murod? Shu ilmiy gapmi? Sen bir ilmiy, aqlli da'voni qilmoqchi bo'lyapsan. Qara, qanaqa saviyaga tushib ketyapsan? İmam Müslim bu hadisini aytarken onu özü bu hadisinin ravisi emasligini, bu hadisinin ravisi, bu hadisinin ravisi kimler ekanligini nom ma nom zikr qilgan. İmam Müslim'ni peredatchiga to'qigan deyapsan. Kim u? Bizga ayt nomini kim? Mana palonchi to'qigan degan, biz aytamiz. Ha, doğru, bu adam yolg'onchi edi deymiz. Çünkü İslam ümmetinin ortaya koyduğu metodologiyası başka bir arta filologiyada, başka bir arta ideologiyada yok. Yok. Ben şuna kadar nam-menam adamlarını sana bu palancı, bu pistancı deyip hadislerini rivayet kılışken. Neticede, neticede. Sen ve senge okşagerler bu tuhmetleri bilen galiba kazan almagan. Kazan almaysalar, buna kengi sayas, seviyesiz, unga tuhmet taşı atıp, bunga tuhmet taşı atıp kazan almaysalar. Bizga otayapsizlar tuhmat toshini. U biz kimmiz? Mayli, uni hisob kitob bo'ladi-da, lekin sen İmom Muslimga tuhmat otayapsan. İmom Muslimning shayxlariga, roviylariga tuhmat tosh otayapsan. Ularni silsilasi sahobaga boradi, Oysha onamizga boryapti. Oysha onamiz Rasululloh bilan bo'lgan hodisani gapirib beryaptilar. Oysha onamiz yolg'onchi emas. Oysha onamizdan eshitgan ravi yolg'onchi emas. Undan eshitgan ravi yolg'onchi emas. Muslim shu eshitganlarni taftish qilib, ha, to'g'ri deb keyin qo'ygan o'zini kitobiga. Bu kriteriyalardan xabaring bo'lmagandan keyin xohlaganingni valdirashing, bu senga tegishli gap-ku.